Voy voy, sen so'rlayman deb meni ham Yurt Shodon bo'ladi komandaning eng katta a'zosi. Ayağımdan darak gitti. Bir saat oldu kamera alamız seni. Qarab tursin. Voy bola. Obaki dandondan yeb. Nima bo'lyapti? Bizni Bu esa Nortoyan bo'ladi. Bir kolalik bo'ldi lekin. Ana ikki. Bu esa Ne'matan bo'ladi. Серьезно o'tirganda qaramaysizlar, hayotda o'qish bichim hazilga zo'r bola. Hozir sizlarga Zolotoybek noto'g'ri haqida ma'lumot berib ketadi. Assalomu alaykum, Zolotoy Noto'g'ri Potok obunachilari. Bugun sizlarga o'zimizni ishxonamizni adresini tushuntirib o'tamiz. Bizning adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani. Bishkiyamdan kelishingizda kadastr chap tarafida esa o'ng tarafda bizning ofisimiz joylashgan. Bizning ofisimizga kelib, birinchi navbatda 3000 dan ortiq dizayn turlarimiz bor. И ikkinchi navbatda har xil turdagi potovoy, noto'g'ri potoklarimiz mavjud. Bundan tashqari biz sizlarga yana shuni aytamizki, bizada Zolotoybek noto'g'ri potolog o'zimizni brendimiz, ya'ni garantiyali ishimizni taklif etamiz. Bu garantiyamiz bizlara однотонный materiallarimizga 15 yildan garantiya beramiz. 3D печать fasoндagi materiallarimizga esa 10 yildan garantiya beramiz. Fotobo'ya esa 20 yildan garantiya berib beramiz. Biza haqimizda ma'lumotlarga ega bo'ldingizlar, manzilimizdan tushunib oldingizlar. Bizlar bilan bog'lanish uchun telefon nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol bog'lanamiz.